Assalomu alaykum, подписчик lar. Yaxshimisizlar, ammo sevsizlarmi? Mana bugungi reklamamiz Shukrul akamiz o'zimizda xiyol. Shu yerga mana kapaklar kelib turibdi mana. 85 ming so'mdan mana yuklab turibdi. Eng ajoyibi mana o'zlarimizga silosni qidirib yurgan odamlar ko'p mana. Bir Makkadan hech narsa aralashmagan mana. Dani bilan turibdi mana. Ajoyib. Xaltasi 28 ming so'm, 20 kilo. Mana izlab yurgan odamlar mana mollarga garantiya semirib ketaveradi mana sutni berib. Ajoyib вообще. Mana kapaklarni olib yotir mana. Haftada bir bor ne kelib turibdi pura. Kelaveradi 85 ming so'mdan. Mana o'zlarimizning mana tumor kapak mana eng yaxshi mayda, вообще ajoyib 85 ming so'm. Mana shu shu kombikorlar ham bor mana. Buning bahasi qanchadan bo'ladir? Bunun klasi 4 ming, Klasi. xaltaga 150 ming. Ana. Kilo chiqadi. Bular mana garant konkret narsa mana. Yo'mchqadan ishlangan. O, yumushqadan ishlangan mana. Pullarimiz bor mana 200 ming so'mdan bug'doy un mana. Kelib olib ketaverasizlar mana 200 ming so'mdan bug'doy un 45 kilolik. 350 ming, 250 ming har turidan bor mana. Assorti ko'p. Mana 25 kiloligi bor. Mana dorilarimizning hozir sezoni kelib turibdi. Xohlagan tursa dori bor. Hozir narx navolarni tushuntiramiz, ko'rsatib beramiz. Bu narxlarni tushuntirib bu dorining nomi 200 ming so'm. Qimmatlardan Ha. 2 litr Navoiy. Navoiy, ha? Navoiy, havo 180 ming so'm. Super fosfat deganda. Ha. 180 ming so'm. Ana 180 ming so'mdan. Bu ham ajoyib toza chiqqan, 2026da chiqqan. U so'roq o'tgan narsa yo'q bu yerda mana. Bu dorilarning narxlari sulfatmi? Ana sulfat. Ajoyib. 175 ming so'm. Qattiq. Bu da toza. 175 ming. Aha. Bu da toza. Bu 2026 bo'lam. Chirchiqdimi? Hava. Chirchiqdiki. Qanday bu qanday bu dori? Bu afu. Mana ofu derimiz ana eng ajoyibi bu, ajoyib. Narxi qancha bo'ladi? Bahasi 210 ming so'm. 210 bo'lsa, доставка si bor, ha? Qisqa ichida olib borib beradi, hech problema yo'q ondan. Bu yerda hamma narsa mana qanday yana nelar bor. Mana. Dorilarni kilolab O, mana qarasanglar kilolab beradi mana. Dorilarni qarang mana. Ha, mana karbomitmi? Mana karbamid. Karbamitni xaltasini ayt. 245 ming so'm. Bu da toza. O ana 2026 mana karbamid kelaverasizlar. O'zingizga shukrlar ekan, mana necha yillardan beri shu yerda xalqqa xizmat etib, mana ajoyib kelishib beradi mana. Mana gunjaramiz ham bor mana. Gunjara nerdiki bu? Bunun 2,5 ming so'm. Oh, iz chiqib turibdi mana 7,5 ming so'mdan. Mana qalarida shu baho u. Kelishib berib, buni olib borib beradi mana. Gunjaramiz ham bor. Kelaverasizlar mana. Tilib aytasizlar, uyda yotib, ayakvaringizdan olib borib beradi uyingizga. Nomerni yozib qo'yaman kommentariyaga, murojaat etaverasizlar. Gazirvazning подписчик lar.